Ko'rsatamiz. Mana qarang. Mashalloh. To'rt shoxli qo'chqorni qayerda ko'rgansiz? Mana, hurmatli obunachilar, to'rt shoxli qo'chqor. E'tibor berib ko'ring. Orqasidan ham ko'rsataman. O'zi qo'chqor. Mana. O'ta noyob. Ikki tishmi? Narxichi? Narxi 1,5 million dollar, ozgina kami bor. 1,5 million? 1,5 million dollar. 1500 dollar. Ha, 1500 dollar. Hurmatli obunachilar, 1500 dollar. Eshityapsizlar narxini? O'ta noyobidan, buni qarang. Mashalloh. Bu yosh edi. Hali yoshimi hali? Hali yosh. Hali yosh ekan ham. Ikki tishi? Ikki tish. Ikki tish. Qo'yboslar 80 atrofida. Hurmatli obunachilar, e'tibor berib ko'ring. Nechi pulga qilib beramiz buni? Noyobini. 200 dollar o'tib beramiz. 1300ga beramiz. 1300 ga beramiz. Hurmatli obunachilar, 1300 dollarga berishar ekan mana. Kimga yoqsa, aloqaga chiqaverasiz, Alloh xohlasa. O'ta noyob mana. Shox, qarang, shox. Telefon nomerini ayting. 93lik 070 070 20 08. 20 08. Hurmatli obunachilar, kimga yoqsa, aloqaga chiqaverasiz.